Assalomu alaykum. Mana mijozlar Angranga yangi рабица larimiz keldi, chiqazib yuboribdi u. 2,5 ga 2,5 likdan. Kimga nechta, qancha kerak bo'lsa, заказ qilsani chiqazib yuboraveramiz. Mana yangiliklarimiz keldi. 4,5 ga 4,5, 2,5 ga 2,5, 1 metrga 10 metr bo'ladi. Mana yana yangiliklarimiz. Ha. 2 metrimiz, 1,7 стена ligimiz, hammasi bor mana. Рабица lar. Aloqaga mana shu nomerlarga chiqaverasizlar. Еврозабор lar ham bor, катасетка lar ham bor. Стяжка сетка lar hammasidan bor. Karkaslarimiz ham kelgan. Har turidan bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimga mahsulotlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка qilib chiqartirib beramiz.